Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sizlarni kirib kelgan bahor fasli va albatta muborak Ramazon oyi bilan Munis savdo do'koni chin yurakdan muborakbod etadi. Mana shu munosabat bilan bizning savdo do'konimiz 1+1 aksiyasiga start berdi. Agarda siz do'konimizdan холодильник xarid qiladigan bo'lsangiz, 1+1 aksiya asosida sizlarga mikroto'lqinli pech do'konimiz tomonidan qo'shib beriladi. Agarda avtomat kir mashinamizni xarid qiladigan bo'lsangiz, sizlarga ajoyib va albatta sifatli bo'lgan пылесос imiz qo'shib beriladi. Aziz mijozlar, sizlar bizning do'konimizdan iPhone xarid qiladigan bo'lsangiz, aksiyasiga mana shunday ajoyib mashinani farzandlaringizga olib ketishingiz mumkin. Agarda gaz plita xarid qiladigan bo'lsangiz, uning dudbo'roni, ya'ni вытяжка si aksiya asosida sizlarga beriladi. Aksiyamiz 31 martgacha davom etadi. Do'konimizdagi har bir mahsulotga 1+1 aksiyasi start berilgan. Shoshilamiz, bugunoq Munis do'koniga tashrif buyuring va xaridni amalga oshiring. Munis bu g'amxo'rlik.